Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuni va xayrli va barakatli qilsin. Sizlarga yangi model Hi-Fi markali X modelini namoyish qilamiz. Bu model Human Horizons kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Shenjin shahrida. Mana bizga O'zbekistonga yetib keldi. Buni YouTube kanallarda PandaWay va boshqa kanallarda ko'rgan bo'lishingiz kerak. Ruscha variantini. Mana endi biz Allah qodir qilgancha sizlarga buni tanishtirib o'tamiz. Bu mashina Human Horizonsdan Shenzhen shahridan ishlab chiqarilgan. Qarang, aerodinamikasi, qarshiligi 0.27 koeffitsiyentga ega. Shunaqa aerodinamiklikda dinamikani chiroyli qilishgan. Dual motor, oldi orqa tortadi. Motorlari kuchlik. 220 hozir motorlarning kilovatini hisoblab beraman sizlarga. Jami bo'lib motorlar 440 kilovatli motor o'rnatilgan. Oldiga 220, orqasiga 220 kilovatdan. Bu degani jamlansa 600 tort kuchiga ega bo'ladi. 3.9 sekund razgon, ya'ni 3.9 sekundda 100 ga chiqa oladi bu mashina. Ko'rib turibsizlar. Bu juda ham effektli. O'zi og'irligi bu mashina 2,5 tonna, 2,5 tonna bo'lgan mashinani 600 tort kuchi bilan 3.9 sekundda 100 ga chiqa oladi. Xo'p, batareykasiga kelamiz va asosan qiziqarli bo'lgan joyi zapas xodi. Batareykasi pastda joylashtirilgan. 97 kilovat soatlik litiy fosfat katil filamentidan qo'yilgan. Bu bizning zapas NDC bo'yicha 550 km yura oladi. Xo'p, endi uzunligi bu mashinaning uzunligini ko'rib turibsizlar. 5 metr 20 santimetr uzunligi. Juda ham uzun mashina. Bu uzunligi bilan oldi orqa ikkala balon burilish xususiyatiga ega. Burilishlarda oddiy bizning mashinalarga o'xshab juda ham katta joy olmasdan qisqa joy bilan ham burilib qo'ya oladi. Orqasi ham burilish xususiyatiga ega orqa balonlari. Xo'p, bo'yi 1 metr 61 santimetr bo'yi. Mana bo'yi ham baland emas, lekin juda ham yaxshi. Eniga 2 metr mana eni. Eni 2 metr mana ko'rib turganingizda eni juda ham enli mashina 2 metr. Hop. Kuzov suv bo'ladi. Eshiklari no touch deydi. Ya'ni qo'l tekkizmasdan ochilish xususiyatiga ega. Oldi eshiklari buni alohida aytamiz. Ya'ni bir qat aytganda 81 gradusga ochiladi shu oldi eshigi. 81 gradusga ochiladi bu orqa eshigimiz. 89 gradusga ochiladi va mana shu tomi alohida bo'lib 80 gradusga tepaga ochiladi. Uni alohida ko'rsatamiz. Xo'p, keyin buni avtopiloti 3-chi darajali avtopilot o'rnatilgan. Avtoparkovka 4-chi darajali avtoparkovka o'rnatilgan. Bu mashinaga juda ham zamonaviy qilingan. Ichidagi monitor 15 talik, 17 talik. Endi tashqarida radarlarni sanab o'tamiz, qaranglar. Mana shu datchiklari, datchik tiptroniklar 24 ta. Oldida 1, 2, 3, 4. 4 ta oldida. Yon boshda 1 2 3 4 5 6 ta. 6 taga 4 ta 1 2 3 4 5 ta 6 ta. 6 taga 4 ta 10 ta, 6 taga 6 ta 12 ta. Hozir men 22 ta sanadim. Asosan o'zi 24 ta datchigi bor. 2 ta datchikni qayerdadir o'tkazib yubordim. Kamera 4 ta. 4 ta kamerasi bor. Oldi mana bu bakovoylarda. Bakovoy keyin oldida, orqada. Yana boshqa kameralari bor. Monokular kamera 2 ta joylashtirgan. Oldi orqani kuzatadigan va ichkarida kolonkalar 17 ta kolonka bor.
karılar endi sizlarga yana qiziqarli ma'lumotlar berib qo'yaman. Mana shu mana bu faralar dalniy bilinchli mana bu proyektor. Bu proyektor oldidagi piyoda o'tyapsa zebra chiziq chizib beradi yerga. Va yerga har xil suratlar, shakllarni chizish xususiyatiga ega, ayniqsa qorong'ida ko'rinadi. Mana bu pavorotga aylanadi. Bu har birta pavorot oldi orqada bor. Smaylik shuna qo'yish mumkin. Yurak shakli va o'zingiz ichkarida kompyuterda nastroyka qilganingizda xohlagan smayliklar qo'yishingiz mumkin. Orqada ham bor. Mana u ham ulangan. Kamera mana yonishi ko'rib turibsizlar. Balonlar, Michelin baloni qo'yilgan. Xo'p, 255 ga 45 22 talik oldi. Orqasi. Orqasi ham o'sha 255 ga 45 22 talik. Mana orqadagi pavorotni aytganimiz, smaylik qo'yib, nima qiladigan pavorotlar. Bu mana osi mana Hi-Fi yoki Hi-Fi deb aytiladi. Markasi shu, model X. X modelligi. Mana u bittasi orqani ko'rsatsa, bittasi orqa ko'rsatish oynasiga joylashtirilgan. Bitta radar uchun bo'lsa, bittasi orqa oyna. Oyna orqani ko'rsatib turadi, doim ko'rsatib turadi. Hi-Fi yozuvi. Ko'rasizlar, endi sizlarga mashinaning ichki saloniga o'tamiz. Bu eşikler ya, ne açısı bu ne? Tipi yaparak. Ha, hamasını bir daha açı verir miyim? O zaman hem de eşikini açtı, iltimas kıldık. Kareler, ha. Çekiler, ha. Bakın gel. Bu adam varlığı için ne vakit oldu? Ha, tipi açıldı. 2 baş. Bak, görüyorsunuz. Modelda. Ha, mana bu mana eshik 81 gradus. Bu oldi eshigi ochiladi dedik. Bu 89 gradus orqaga qarab ochiladi. Tepa eshiklar mana 80 gradusga ochiladi. Bunda yomg'ir yoqqandachi degan savol tug'iladi. Yomg'ir yoqqanda bunda yomg'ir datchiklari bor, bu ishlaydi. Bu tepa tomon ochilmaydi. Ochilmasdan shu holatda qoladi. Faqat shu eshigi ochiladi xolos. Mana ko'rib turganingizdek. Hala siz bunu nastroyka qilib tepa tomoni ochilmaydigan qilishingiz ham mumkin, har ochilib yopilganda. Mana buni firmaning brillovlari 2021 12 oyda chiqqan. Oldi salondan ko'rsatamiz, karelar. Juda ham yumshoq nimaqaga, eshik ochish knopkalari, elektropaket. Kolonkalar 17 ta kolonka joylashtirgan meridian akustikasi o'rnatilgan 17 ta kolonka salon ichiga Hi-Fi paroga elektropaket abdus sideniya sideniyalarni ko'rasizlar juda zo'r qilingan odam chiqsa xotirasiga ega o'zi moslab oladi keyin mashinaga chiqishdan oldin mana bu yerda yuzingizni oladigan kamera bor mana ochildi siz ko'radi va mashina ochiladi bu mexanistski ochiladiganlar bosadi ochasi ichiga o'tirganda avtomatik o'zi ham yopiladi bunda ham ochadi rullar palasa top bunisi touch deydi ya'ni buni nastroyka qilasiz hammasi joyida bo'ladi mana kameralari 15 tali 17 tali katta bitta televizor u orqalari tepalari tepasi alohida qilingan tuman oynasi bu orqa oyna ko'rsa ham monitorlik kamera o'rnatilgan ichki kamera bu monitordan hamma yoqni boshqarish xususiyatiga asosan bu monitor va shofyor uchun беспроводной bari oralig'ida bo'sh joy bor 12 bu pedallar tormoz gaz parkovka
juda chiroyli. Bu proyektor deymiz, buni ham oynaga ko'rsatib ketadi qancha yurishingizni. Orqada, mana orqaga o'tirmaysiz, tikka turib, mana ruchkani ushlab tikka turgan holatda chiqasiz va sideniga o'tirasiz. Orqa sidenalari ham orqaga spinga tushib chiqadigan abduz sideni, mana bu ortopediski meshokchalar ishlaydi. Mana bu raskaladushka, bu orqaga o'tmoqchi bo'lsangiz, shu knopkani bossangiz, orqa ya'ni ikkita o'rindiq o'tiladi. Bu 6-talik, 6-ta mestalik. Mana bosilsa, mana ko'rib turasizlar. Orqaga o'tish uchun funksiyasi ishlaydi. Oxiriga yetadi mana. Mana orqasi. Orqasidagi ketadiganlar uchun mana alohida planshetlari bor. Buni ko'rib turasizlar. Mana bu planshet ham bor. Tepada ozgina okoshko joy qoldirilgan. Ko'rib turasizlar. Juda ham chiroyli. Mana bu o'rinda tushiriladigan. Yana buni joyiga qaytarib qo'ysak. Bu orqa sideni ham birla bo'ladi mana. Birla ekan. Mana bu oyog'ingizni spinkasini ko'targan kerak ekan. Juda yaxshi. Mana ichki salonni oldini ko'rinishi. Mana bu tugmachalari bor ekan. Bu tugmachalari siz o'rindiqda mana spinka, muayyan spinka, oyog'ingizni orqa boldirini ko'tarib, tushirib, yotib ketmoqchi bo'lsangiz, shunga moslab bemalol yotib ketishingiz mumkin ekan. USB bor. Xavfsizlik kamarlari bor ekan. Mana orqa o'rindiq. Endi o'ng tomonda yashirar ko'ramiz. Ammo kamerani ham aytaman, bu kamera slipway zonani oladi. O'ng tomon chap tomondagi ko'rinmay turgan mashinani ko'rsatadi. Xo'p, mana buni kanalkalari meridian ko'rib turasizlar. Eshiklari ham apshiklari juda chiroyli qilingan. Kolonka ham zo'r. Ha, bu ne xuddi nari tarafdagi eshikka o'xshab, sideniyada joylashgan knopkalar hammasi joyida. Buni ham olyapsa. Keladi. Mana orqaga bemalol o'tishingiz mumkin. 5-chi va 6-chi odamga joy bor. Mana USB-si, kitobcha, kartochka qo'ygani. Konditsionerga alohida deflektorlar, pechka va konditsioner uchun orqa passajirga. Relislar yaxshi. Joyiga keldi. Mana endi chiqib o'tirib, oilaviy toqqa ketayotgan bo'lsak, uzoq yo'lga ketsak, bolalarni orqaga o'tkazib, katta kishilar ham bemalol o'tiradigan joy mana. Keyin tizzalari deyib qolmaydi va oldi o'rindiqqa o'tirgan odam bu kapitanskiy kresloga o'xshagan ekan. Mana ular boldirni ko'tarib orqaga joyli, mana orqaga ancha yuradigan joyi bor. Mana moslab turib qo'yib, keyin boldirni moslab mana o'ngga, chapga, mana agar xohlasangiz mana ikki kresloni jipslab olishingiz ham mumkin. Yonma-yon qolib, yonsa ikkovini ikki tarafga, yonki bir tarafga. Qilib mana shu bilan rigirovka qilinadi mana o'ngga, chapga. Mana yonma-yon ketaverasiz, orqadagilarga xalaqit bermaysiz. Juda ham chiroyli ekan. Oldi tarafi. Mana oldi tarafdagi bort
Bartovoy deymiz mi? Ya'ni shofyor yonidagi passajirga abdu sideniyasi zo'r. Xo'p, bu juda katta televizor. Mana bu televizor hisoblanadi. Buni yon boshigacha ko'rinadi, ko'rsatadi. Sensorlik. Mana bo'sh joy, kolonka, oldidagi deflektor, proyektor. Hamma juda tepalari juda ham chiroyli qilingan, ha, ko'rinishi. Ko'rib turasizlar. Mashina juda ham tut bilan qilingan. Patlashga qo'yiladigan, keyin to'ttalikda mana bu yerda to'ttaligida mana oralig'ida termizi bor, morozilnik bor, bossa tashqariga chiqib ham yog'i joylashtiradigan qilingan. Bu 6 taligi. Ko'rib turasizlar. Juda chiroyli mashina. Mana bu nechta hammasi bor, mana ko'rib turib. Biz slipoy zonani ko'rsatib turadi. Kameralar mana hammasi juda ham chiroyli qilingan mashina. Proyektori, oldi faralar hammasi juda ham maqomida qilingan. Xullas, kosmik korabl o'xshaydi. Bu mashina hammaga ma'qul, manzur. Tegmaslik kerak-da. Yo'q, olyapman-da. Mana mashinalar ko'rinish. Hozir O'zbekistonga buni 3 xil rangga kirgan. U yonida matovi, oq, keyin mokri asfalt. Mana ko'rib turganlar. Mana bu mana bu ham 6 kishilik, bu ham 6 talik, mana bu mana 4 talik. Eng full pozitsiya bu 4 talik. Mana kimga qiziqarli bo'lgan bo'lsa telefon qilishingiz mumkin. Mana Alloh qodir qilgancha tanishtirib o'tdik. Manzur bo'lgan bo'lsa xursandmiz. Assalomu alaykum.